Ben şu narsalardan korkarlar. Ondan sonra çıksın, öz küçüğün bilen, öz imkaniyetin bilen çıkın. Kimdir ortada durup, bana kızımı alayın, iltimas, bana şu rolge deyse, bana özüm git, nakulay bulardı. O, Bella Donna deyişerdi. Bella Donna degeni güzel ayol. Kim oynayışı aldığından malum bulup, uyarıda ucu belgilep koygen, buluşarken de bunlar sana bilsem. Lekin Uzbek filmde, Uzbek kinoda hazırca men yok mu? Dip olayım mı? Başkalar kim mi? Kinoge misal için mehnat singen, bütün umrunu fidayı kıp koygen aktör aktrisalarımız kim mi? Teatrda mesela hizmet kılıyorken aktörlerimiz hiç bu mesela şu sebeple yuvarışsa boladık o. Cahanını korup kesip bu savab, savab desem boladık, doğru mu? Yani lablarin işleri bir narsa kıp kemagen, korusam ben. Hap degen ben. Husumat. Husumat kıp ketken. Xudo shukr o'sha inson bilan uchrashmaymiz. Go'zal ko'rsatuvlaringiz yana ham gullab yashnasin. Assalomu alaykum. Mehmon TV kanalining qadrdon kuzatuvchilari. Siz uchun kutilmagan mehmonlarimiz bilan kutilmagan suhbatlarimizni olib borishda davom etamiz. Navbatdagi suhbatdoshimiz Alpomish filmidagi Oybarchin roli bilan xalqimiz ko'nglidan joy olgan mahoratli aktrisamiz Dildora Umarova bo'ladilar. Dildora opani ancha vaqt o'tgan bo'lsa deb biz bugun suhbatga chorladik. Assalomu alaykum Dildora opa. Va alaykum assalom. Xush vaqt bo'ling. Siz bilan ancha vaqt uchrashishga harakat qildik. Vaqt bo'lmay qoldi, sizni syomkalaringiz chiqib qoldi. Bu yaxshi, siz uchun albatta yaxshi. Intervyuga ozgina uzoq bo'lgan bo'lsa ham. Uzr so'rayman, to'g'ri anchadan beri nima qilasiz? Hech bir mavridi kelmagan ekanda, bu hafta sal bo'shrog'ini o'shanga uchrashishga niyat qildim. Sizni haligacha ham ko'pchilik Munavvar Abdullayevaning mahoratli mashhur aktrisamiz Munavvar Abdullayevaning qizlari ekanligingizni bilishmaydi. Keling, avvalo onangiz haqida, ustoz ijodkor haqida, u kishining qizlari sifatida qisqa ozgina gaplashsak. To'g'ri aytdingiz, ko'pchilik bilmaydi, lekin shu kunlarda ba'zi bir joylarda quloqimga chalinib qolyapti. Ko'chalarga chiqsam, misol uchun bu joylarga borsam, Minavarapani qizisiz a deb odamlar tanishyapti. Shunga juda ham xursand bo'laman. Haqiqatda onam O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyisi, rejissyor va shu bilan birgalikda aktrisalar, pedagoglar. Eng asosiy kasblari menimcha pedagogika deb bilaman, chunki ular mana hayotlarini asosiy qismini institutga, ya'ni talabalarga, yoshlarga bag'ishlab kelyaptilar. Hattoki mana hozir pensiyaga chiqsalar ham baribir ishxonaga borib kelib spektakllar qo'yaptilar, yoshlar bilan faol ishlayaptilar. Bundan men juda ham xursand bo'laman. Mana shu balkim emas, bu aniq san'atga kirib kelishimda onamning xizmatlari juda ham katta deb bilaman. Baribir haligi qonda bor deydi-ku, o'sha qon orqali, jon orqali o'tarkanda biz yoshligimizda shu bir muhitda katta bo'ldik, san'atkorlar oilasida. Dadam ham san'atkorlar, har doim buni gapirib o'tib ketganman. Rejissyorlar adashmasam yoki dadam rejissyor bo'lganlar, dublyaj rejissyori bo'lganlar, filmlarda ham chiqqanlar, Rustam To'rayev. Lekin ma'lum bir paytdan keyin ular san'atdan ketishga majbur bo'ldilar-da, hozir mana ancha yillardan beri ishlamaydilar. Shuning uchun ko'pchilik dadammi emas, ko'proq onamni tanishadi. Lekin dadamning ham xizmatlari san'atga, o'zbek kinosiga, o'zbek san'atiga ancha-muncha xizmatlari singan deb bemalol ayta olaman. Munavvar opani asosan kichkina tabibdagi rollari juda mashhur qilgan tomoshabinlarimizga o kishining aynan siz yoqtiradigan qaysi rollar bor? Agar ijro qilish imkoni bo'lganda, onangizning qaysi rollarini, qaysi obrazlarini gavdalantirgan bo'lardingiz? Menga to'g'ri aytdingiz, birinchi o'rinda kichkina tabib orqali tanilganlar va shu rol orqali
ko'proq men ularni qabul qilganman. Yana bitta film bo'lardi, qisqa metrajli. Oq bino oqshomlari. Agar eslasangiz, oq bino oqshomlari. U yerda ilk bor o'sha institutni bitirib, o'zlarining shogirdlari Behzod Muhammad Karimov qahramonni o'ynaganlar. Ana o'sha filmda ham juda ham ta'sirlanganman, chunki u yerda bu dramatik bir nimada rol, ya'ni onani rolini o'ynaganlar, u ona juda ham bir mushtipar, hayotdan juda ham qiynalgan ayol bo'ladi va o'sha yerda film davomida bir fojiyaga to'qnashadi. Ya'ni qizi bilan o'sha bo'ladigan fojia. Ana o'sha yerda haligi dohat deb yig'ilgan joylari bor. O'sha yerda menga ko'proq o'sha rollari ham yoqadi. Oq bino oqshomlari qisqa metrajli film. Agar tomoshabinlar bilishsa kerak, juda ham eski film. Ko'rishni tavsiya qilaman. Munavvar opa juda ko'p mashhur aktyorlarimizning, aktrisalarimizning ustozlari hisoblanishadi. Aytmoqchi bo'lganim, sizning san'atga kirib kelishingizga ham Munavvar opa sababchi bo'lganlardi. Lekin mashhur bo'lishingizga nimaga sababchi bo'la olmayaptilar? Ha, mana shu savol yaxshi berdingiz. Yaqinda ham mana shu to'g'risida suhbat bo'ldi, oilaviy, oila davrasida o'tirganimizda suhbat bo'ldi. Deyarli ko'pchilik shogirdlari mashhur, o'z o'rnini topgan, salmog'iga ega, o'rniga ega ko'pchilik. Mana hozir hattoki qarang, hozir o'qiyotgan, hali bitirmagan anaqa kurslardagi talabalar mashhurlik sari yo'l olmoqda. Men juda ham xursand bo'laman bu narsadan, chunki men o'sha kursga ham o'zim kirganman, o'zim dars berganman, har bittasini bilaman. Ularni yutuqlarini eshitsam juda ham xursand bo'laman. Bu nima deydi aliga, qo'pol qilib aytgan bu ichqoralik emas. Ichqoralik emas, lekin shu savolni berdim onamga. Opa deymiz biz oilada. Opa, nimaga siz hamma shogirdlaringizga yelasiz, yugurasiz, mashhur bo'lish uchun qo'lingizdan kelgan ish qilasiz, lekin farzandingizni hech qachon emas, hozir yolg'on gapiryapman. Ko'p vaqtlarda, ko'p haligi vaziyatlarda taklif qilmaysiz, dedim. Desam, bilasizmi nima dedilar? Talabalarimni taklif qilishimni sababi ular meni talabam. Men ularga bilim berdim, o'qitdim. Sen meni farzandimsan. Men seni haligi tanish, bilish degan narsa bor-ku baribir bizda. O'zini qizini taklif qilyapti, o'zini qizini o'tkizmoqchi. Mana shu narsalardan qo'rqadilar. Undan ko'ra chiqsang, o'z kuching bilan, o'z imkoniyating bilan chiqqin. Mana chiqyapsan, chiqmayapsan emas. Telenovela bo'ladimi, otalar so'zi bo'ladimi? Mayli qaysidir filmlarda kichkina-kichkina rollar ijro etyapman, lekin hali to'g'risini aytaman, Alpomishdan keyin bir katta rolni ijro etganim yo'q. Hali ko'nglim to'lmagan joylari juda ham ko'p. Lekin onam orqali chiqishni ham xohlamasdim. To'g'risini aytsam, agar mahoratim bo'lsa, o'sha obrazga to'g'ri, obraz emas, o'sha rolga to'g'ri kelsa, rejissyorlar olishsin. Mayli o'zim kuchim bilan o'ynayman, lekin kimdir o'rtada turib, "Mani qizimni oling, iltimos, mana shu rolga" deysa, mani o'zimga noqulay bo'lardi. Juda ham noqulay bo'lardi. Va shuni albatta aytib o'tib ketishim kerakki, onamlar menga yordam bergan joylari bo'lgan ijodim davomida. Har doim ham harakat qilarlar yordam berishga, lekin ko'p hollarda eng katta mas'uliyat, vazifani yukki o'zimga tashlaydi. O'zing harakat qil, o'zing chiqishga, chunki shogirdlari ham ko'pchiligi o'zida bo'ladiki nimadir iqtidori bo'ladiki, o'sha san'atga moyilligi bo'ladiki, ana shu shogirdlarni keyin rejissyorlar olishadi deb o'ylayman. O'zidan o'zi haligi hech narsa bo'lmaydi-da bu dunyoda. Shuning uchun balki o'sha hali yulduzli onlar balki hali kelmagandir, bilmadim. Men bu narsaga juda ham sokin qarayman. Yaqinda bir intervyu bergandim, Bekajon degan gazetada, agar o'qigan bo'lsangiz. Hayotda bilasizmi, hamma narsaga shu narsa, hayotda tajribam shu narsaga o'rgatdiki, hamma narsaga Allohga shukr deb qarayman. Demak, meniki emas. Demak, menga Alloh shuni ravo ko'rmagan.
Agar bo'lsa shundoq ham bo'lib ketadi. O'zimni jonimni Jabborga berib, yugurib, yelib unaqa qilish yoqtirmayman. Menga qo'ng'iroq qilishsa, shu rolga sizni loyiq deb topdik, deysa, men 100% mas'uliyat bilan rejissyorni, menga bo'lgan ishonchini oqlashga harakat qilib kelganman har doim va bundan keyin ham qilaman. San'atda endi biz o'zbek kinomizda bor. Masalan, Hilol Nasimov o'g'illarini, hamma filmlarda o'g'illar o'ynaydi-da. Yana bir ikkita misollar keltirsak bo'ladi, adashmasam. Endi birinchi o'rinda ko'zga ko'ringan Hilol Nasimov, o'g'illar Fotih Nasimovni haligacha ham o'smirligidan o'sha kinoga kirib kelganidan hozirgacha filmlarida bosh rolni berib o'ynatib keladilar. Endi to'g'ri aytasiz, kimlargadir bu yoqmaydi. Tanish bilishchilar farzandimni filmingda o'ynat, ol degan narsa. Balkim to'g'ri qarordir bu. Siz uchun ham, Navaro uchun ham. Balkim. Lekin Hilol akani juda ham hurmat qilaman. Alpomish filmiga o'sha probalardan, kastinglardan o'tishimga Hilol akani xizmatlari katta deb bilaman. Avvalambor onam, mana ochiq-oydin aytaman, onam yordam bergan. O'sha filmga, kastingdan o'tishimga va Hilol aka. Shuning uchun ularni oldida qarzim katta, rahmat, yergacha aliga nima deydi. Mana shu rolim, o'zi bilsangiz, har bir aktrisani hayotida, ijodida bitta rol bo'ladi. Hech qachon uni xalq ana roli, bu rol emas. Mana masalan, meni onamni Kichkina tabibdagi rollari orqali tanishadi. Meni ham bitta shu rolim Alpomishdagi Oybarchin bo'lib qoldi deb o'ylaymanda. Bunda xizmat, bu filmda tushimmi, albatta nima deydi aliga? Hilol akaning xizmati katta. Ularga rahmat deyman. Endi Fotihga keladigan bo'lsak, bularning oilalarini juda yaxshi bilaman. Bordi keldimiz bor. Fotih haqiqatda juda ham iqtidorli bola. Men uni yoshligidan bilaman. Aktyor sifatida ham juda ham iqtidorli aktyor. Shuning uchun menimcha dadasi qo'rqmay filmlarda osala kerak deb o'ylayman. Balki men ham onam kino rejissyor bo'lganda balki men ham onam olardilarman. Endi shunaqa fikrlar ham bor-da. Demak, Fotih Nasimov siz bilgan inson sifatida arziydi bu maqomga demak. Ha, arziydi, 100% arziydi. Filmlarini ko'rdim chunki. Aktyorlik mahoratiga meni bahoyim 5. Alpomish shu filmdagi barchin obrazingiz bu o'ynaganingizga ancha bo'ldi. Tanaffus juda katta bo'ldi. Balki bu vaqt oralig'ida siz taniqli bo'lishingiz mumkin ham edi-da. Afsuslanmaysizmi? Yo'q, afsuslanmayman. Alhamdulillah deyman. Xudoga shukr deyman. Chunki men shu vaqtni oilamga bag'ishladim. Xo'jayinimga bag'ishladim va shu bilan birgalikda ko'p ko'rmagan davlatlarimda yashab keldim. Ular madaniyati, turmush tarzi, bir nima deydi aliga, xalqni o'sha yerdagi insonlarni o'rganish, bu ham bitta katta tajriba. Men yerlarda misol uchun chet elda bekor yurganim yo'q. Xo'jayinim elchixonada ishlardilar. Men bolalar bilan ovora bo'lardim, lekin shu bilan birgalikda har doim imkon qadar ko'chaga chiqib, o'sha xalqni orasida yurishga harakat qilardim. Italiyada yashaganmiz, Italiyaning bozorlarida ularni xalqi juda ham bir boshqachada, lekin ko'ngli ochiq. Ko'chada ko'rsa, farzandim bilan kelayotganmi, "O, bella donna" deyishardi. Bella donna degani go'zal ayol. Xuddi o'zini millatiga o'xshatib menga haligi komplimentlar qilishardi, ko'rsangiz. Qo'shnilar bilan u yerda qo'shnilar bilan mana hayit paytlarida ovqat olib chiqib berardim. Ular tushunishmasdi. Nimaga qanaqa ularda mumkin emas ekan-da bu narsa. Qo'shniga ovqat olib chiqish. Shunaqa bordi keldilar qilardik. Ko'p do'stlar orttirgan edim Italiyada, Ozarbayjonda, Moskvada, Tailandda, xullas juda ko'p joylarda yashab kelganman. Hamma narsani o'z o'rni, vaqti va soati bor ekan. Shu narsaga ishondim 100%. San'atdan baribir chiqib ketganim yo'q. Yana qaytdim.
Mana yana xudoga shukr kattam kichik rollarda rol ijro etyapman. Shuning uchun hech ham afsuslanmayman. Necha yil bo'ldingiz chet ellarda? Chet elda deyarli hozir aytaman 12-13 14 yil bo'pman. 13-14 yil bo'pmanda. Keyin kelganimdan keyin bu yerda institutga kirdim. Magistraturaga. Magistratura san'at va madaniyat O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutiga magistratura fakultetiga kirdim. U yerni bitirganimdan keyin meni ustoz qilib, o'qituvchi qilib olib qolishdi. Ana shu sabab bo'lib u yerdagilar talabalarim, o'sha san'at ahli meni yana qaytibdi dildora deb kinolarga, haligi nimalarga chaqira boshlashdi. Asosan mana shu institutda o'qishni boshlaganimdan keyin yana kinoga san'atga qaytdim desam bo'ladi. Alpomishdagi o'sha barcha rolingiz o'zingizga birinchisi va oxirgisidek tuyulmaydimi? Ba'zi paytlarda tuyuladi. Ba'zi paytlarda tuyuladi. Bilasizmi, chunki hozirgi kunda ochiq-oydin aytamiz, bu narsani qog'ozga o'rab gapirishni xohlamayman. Ko'p joyda, hattoki san'at sohasida ham boya aytib o'tganimdek, tanish-bilishchilik juda ham yuqori kuchli o'rinlarni egallab turibdi. Misol uchun shu paytgacha katta-katta proyektlarga, probalarga chaqirishgan bo'lsa, men probalar borib berganman-da. Lekin chaqirishmaydi. Oldindan ma'lum bo'ladi kim o'ynashi. O'sha filmda kim o'ynashi oldindan ma'lum bo'lib, u yerda uzi belgilab qo'ygan bo'lishar ekanda, bu narsani bilsam. Bizni shunchaki haligi rus tilida yozib gapiraman, radi galochki degan so'z bor. Shunchaki galochka uchun o'sha aktyor aktrisalarni chaqirib, mana chaqirdingmi, chaqirding. Qancha soni ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi ekanda. Bu narsani yaqin-yaqinlarda bildim. Shundan keyin hafsalam bir bo'lib ketdi. Shundan keyin intilib, o'zimni jonim jaborga berishdan to'xtadim, bo'ldi. Olsa oldi, olmasa olmadi. Har holda bilasizmi, ba'zi bir aktyorlar bo'ladi, aktrisalar, men ularga hech bir yomon salbiy munosabatim yo'q, lekin 30 yil teatrda ishlaydi, 30 yil kino sohasida bo'ladi, lekin bir kichik rolni ham ijro eta olmaydi ekranda. Unaqa aktrisalarimiz, aktyorlarimiz juda ham ko'p. Imkoniyat bo'lgan, imkoniyat bo'lmagan, omadi kelmagan, vaziyat bo'lmagan bo'lishi mumkin-da, lekin men bitta narsaga qursam bo'laman. Mayli kichkinagina vaqt davomida shu ijod qilgan bo'lsam ham, har holda epizod rollarim ham juda ko'p, bosh qahramonni ham o'ynab ulgurdim deyman. Bu yog'iga endi Alloh boshqa. Nasib qilgan bo'lsa o'ynaymiz, nasib qilmagan bo'lsa unda Xudo biladi. Keling, shu suhbatimizda shu filmda hammamiz uchun qadrdon bo'lib qolgan Alpomish filmida qaldirg'och rolini ijro qilgan bir eslasak. Qanday aktrisa edilar? Ularni qanday bilardingiz? Gavhar Sharipova bilan biz Alpomish filmida emas, undan oldin men tanishdim. Undan oldin bu qizni tanirdim. Ya'ni birinchi kursga kelgandan boshlab men yaxshi taniganman. Biz ikkinchi kurs bo'lganimizda, adashmasam, u birinchi kursga o'qishga kelgan. Gavhar. Kelganning o'zida bu qiz shunaqa bir butun institutga bir pasta mashhur bo'lib ketdi-da. Qaysi ma'noda? Juda ham yorqin qiz edi-da. Hamma bilan chiqishib, hamma bilan gaplashib, hamma bilan kirishib ketadigan qiz. Undan tashqari mahorati ham juda yaxshi edi. Kursida, o'sha spektakllarda, atrifkalarda, etyud deysizmi, hammasida bosh qahramonni o'ynardi. Xarakter jihatdan ham to'g'ri so'zida. Bu narsani ko'p e'tirof etishga, men ham shu narsani e'tirof etaman. Juda ham to'g'ri so'zida. Siz to'g'risidagi fikrni misol uchun qarab turib to'g'ri yuzingizga ayta olardi. Haligi yolg'on gapirish, bunaqa narsalar bu qizda yo'q edi. Shuning uchun ko'pchilik bu qizni qabul qila olmadi. Keyinchalik san'at sohasida ham, kino sohasida ham, boshqada ham, ya'ni insonlarni bor haqiqatini yuziga qarab gapirishni yaxshi ko'radi. Bizda bilasiz, hech kim haqiqatni ko'pchilik ko'tara olmaydi. Muomala bo'lish kerak, boshqa bo'lish kerak. Mana shu narsa unda ozgina yo'q edi. Keyin Alpomishga proba topshirgani bordik.
U qaldirg'ochga men Oybarchinga topshirganim bordik. O'sha paytda kelamiz birga borganmiz, adashmasam, kelamiz birga borib, birga o'sha kostyumlarni kiyib, birga haliga anaqa eng nima deydi, biz uchun aktrisa sifatida eng hayajonli damla bo'lgan, ya'ni birinchi proyektimiz o'tamizmi, yo'qmi degan fikrlar bo'lganda, chunki u yerda shunaqa chiroyli qizlar, shunaqa bo'yi balandligi Oybarchin deysim qaldirg'ochlar kelgan edi. Men aytganman 50 dan oshiq aktrisa, aktyor, ya'ni san'atkorlar kelgan, raqs sohasidagilar ham kelgan, u yerda juda ko'p edi. Shunga biz uchun hali kichkinagina endi institutda hali bitirayotgan talabalar uchun bu damlar juda ham hayajonli edi. Lekin keyin o'tdik u qaldirg'ochga, men Oybarchinga. Taqdirni taqazosi bilan birga yashadik u bilan 3 oy davomida dachada. Ya'ni o'sha Termizda, Boysunda bir qanaqadir dacha bor ekan, u yerda yashadik, o'sha film jarayonlari, syomka jarayonlarida birga bo'ldik. U to'g'risida meni xotiralarim juda ham ijobiy. Bilasizmi, bu qizda yana bitta narsa bor edi-da, hech kimda men shu narsani ko'rmadim hayotim davomida. Yaxshi ko'rsa chin dildan, chin qalbdan butun vujudini, borlig'ini berib yaxshi ko'rardi bir insonni. Bu insonni bilamiz, eshitganmiz kimligini. Chunki biz bir xonada yashaganmizda, kelgandan keyin bilasizmi, o'sha inson bilan yashardi. Ertadan kechgacha faqat o'sha inson bilan, o'sha insonni xayolida yashardi. Xayoli bilan yashardi. Ya'ni xuddi gaplashayotgandek bo'lardi. Anaqa qalin manaqa o'zi bilan daftar olib kelgan edi. O'sha nimaga Boysunga. Haligi daftarni boshida bir 2-3 varog'ida she'rlar yozilgan edi-da. Har kuni kelib she'r yozardi, ishonasizmi? O'sha ketgunimizgacha o'sha obshiy tetraz deyiladi, ana shu to'lgan she'rlar bilan, kundaligi bilan, har kuni qanday kechyapti, nimalar o'ylayapti, qanday voqealar bo'ldi. Mana shu bilan butun ichidagi hissiyotlarni daftarga tushirardi. Hozir bilmayman, qayerlarda qolib ketdi u daftar, lekin shunaqa bitta she'rni o'qib bergan, shunaqa ham ta'sirli, shunaqa ham bir yuragini haligi zabt etadigan she'r edi, ya'ni sevgi. Sevgi, ya'ni o'sha insonga bo'lgan sevgi, muhabbat to'g'risida. Men o'shanda qoyil qolganman. Ha, hattoki men bu darajada yaxshi ko'ramasam kerak. Sevgan insonni hammamiz yaxshi ko'ramiz, lekin o'zimizni me'yorimizda yaxshi ko'ramiz. U qiz butun aytayapman-ku, koinot bilan, borlig'i bilan yaxshi ko'radi. Mana shu taraflarini o'zi juda ham katta bir taqsimga loyiq deb bilaman. Turmush o'rtog'ingiz bilamizki, hamma oilada ham turmush o'rtoqlar rozi bo'lishi qiyin. Aktrisalik faoliyatingizni davom ettirish, ayniqsa masalan sizdek uzoq tanaffusdan keyin, bo'ldi, nima qilasan? Qo'y, to'xtat endi, kerak emas. Oradan ancha vaqt o'tib ketdi deb fikran bildirib qo'yishadi. Sizda qanday? Turmush o'rtog'ingizda hech qanaqa qarshiliklar yo'qmi? Qarshiliklar bo'lgan boshida, ya'ni turmushga chiqqanimdan keyin, bo'ldi endi bu sohani tashlaysiz, ishlamaysiz bu sohada, chunki meni kasbim shu narsani taqozo qiladi. Biz chunki chet el komandirovkalarda ko'p yuramiz. Bu bir, ikkinchidan men xohlamasdim. Ayolim sifatida siz san'atkor bo'lishingiz deb aytdilar. Men bu narsani qabul qildim, xo'p dedim, chunki oilani tanlagan edim ongli ravishda. Oilani tanlaganim uchun rozi bo'ldim. Shu bilan chet ellarga bordik, u yerda ancha-muncha qolib ketdik. Kelgandan keyin institutga kirganimdan keyin o'qishga. O'sha o'qish jarayonida asta-sekin meni taklif qila boshlashdi. Kichik-kichik novella deysizmi, kliplar deysizmi? Kelib turmush o'rtog'imga shunaqa taklif qilishyapti. O'zimni talabalarim. Nima deysiz degandan keyin mayli dedilar. Chunki talabalarim yo'q deya olmadilar. Bir ikkita tushdim, ko'rdilar. O'sha Zangori ekran orqali ko'rdilar rollarimni, YouTube'larda ko'rdilar-da, keyin menimcha ularga yoqdi. Ya'ni
ishlashing kerak ekan. Senda azgina nima deydiligi qo'llarga o'tirgandi xullas rollarim. Mayli deb ruxsat berib boshladilar. Oldin komandirovkalarga ruxsat bermasdilar boshida. Yo'q, yotib qolganda bormaysan. O'zbek ayol bizni noto'g'ri tushunishadi. O'zingni uying bor, yotib qolmaysan. Lekin unda ham qarang. Onamni talabalari, ko'pchilik rejissyorlar hozir mashhur bo'lib ketishgan. Ana ular taklif qilishdi-da. Onam hattoki o'rtada turgan joylari bo'ldi. Siz ishoning, bu unaqa inson emas. Jamoani ham yaxshi bilaman. Borsa bemalol borsin. Men sizga nima deydi, kafolat beraman deganlardan keyin bo'ldi shu bilan shuna qilib sekin-sekin san'atga kirib ketdim. Hozir endi bu narsaga juda ham bir erkin, yaxshi qaraylar. Faqat aytadilarki, bo'lar bo'lmas rollarda ko'p o'ynab qo'yma, iltimos. O'zingni anaqayni ushab tur, baribir aktrisasan, sifatga e'tibor ber, songa emas. Ertaga o'zingni noqulay bir nima deydi, rolni ko'rib qolmagan. Bu tarixda qoladigan narsa. Hozir bilasiz, YouTube bo'lsangiz qancha narsa bor, tarixda qoladigan narsa. Shuning uchun o'ylab ssenariyni, albatta ssenariyni aytib beraman. Olganimdan keyin shunaqa shunaqa ayol ekan, mayli deydilar. Yoqmasa yo'q, anaqa qila qolgan bo'lmaydi. Deydilar, mana shunaqa qilib, demak, ham fikrsiz. Ham fikrimiz, ha, maslahat go'yim, ham fikrim mana shular bo'ladi, xo'jayinim. Rejissyorlarning e'tibor beraman, ko'pincha ikkinchi darajali rollarda o'ynab qolyapsiz-da. Aynan rejissyorlarning ikkinchi darajali rollarni berishlaridan ranjimaysizmi? Jahlingizni chiqarmaydimi bu? Qahramonni o'ynamaganimmi? Yo'q, jahlimni chiqarmaydi, chunki rolni katta kichik bo'lmaydi deb bizga ustozimiz o'rgatganlar. Hamida Abdullayevni, ular ham O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyisi Hamida Abdullayevni va Olim Salimovni o'qiganman. Ular ham mana shunaqa deb bizga o'rgatishgan, rolni katta kichik bo'lmaydi. Ba'zi bir joylarda asosiy qahramonni o'ynagan aktyor qolib ketadida, kichkina bir epizodda o'ynagan aktyorlar xalqni ko'ziga ko'rinib qoladi. Mana masalan, o'sha kichkina tabib filmini oladigan bo'lsangiz, u yerda qahramonlar umuman boshqalar, lekin ko'pchilik baribir meni onamga e'tibor berishadi. O'sha so'zlari, ijrolari xalqni ko'nglidan joy olganda. Shuning uchun bu narsaga harakat qilaman, e'tibor bermaslikka. Endi bu savolni berganim sababi bir intervyuingizda rejissyorlar meni aktrisa sifatida qabul qila olmayapti degansiz-da. Endi bundan keyin harakatlaringiz samarasi ketmayaptimi? Hozirgi paytdami? Ha, hozirgi paytda. Endi bunday ekan harakatlaringiz samarasi ketmayaptimi? O'sha story aytdingiz, intervyuni menimcha o'sha ijodimni boshida bergan bo'lsam kerak. Chunki hali unda yaxshi chiqmadim, hali ko'pchilik bilmas ekan men qaytib kelganimni san'atga, ijodga. O'sha paytda shunaqa deb aytgan edim. Hozir ko'pchilik rejissyorlar xudoga shukur taklif qilishadi. Lekin mana xususan o'zbek filmdagi rejissyorlar, buni ochiq oyda aytaman, uncha-munchasi meni aktrisa deb bilmasa kerak deb o'ylayman. Yoki meni qabul qila olmasa kerak deb o'ylayman. Chunki badiiy filmlarga kamdan-kam o'taman. Kamdan-kam. Bilmayman nimaga, buni sababi nimada? Yoki boya yuqorida aytib o'tib ketgan sabablarmi? Qandaydir bir o'yinlarmi, qaltis intrigalarmi, buni ham bilmayman. Lekin o'zbek filmda, o'zbek kinoda hozircha men yo'qman deb o'ylayman. O'sha Alpomishdan keyin, ya'ni Oybarchindan keyin. Seriallarda, novellalarda, kliplarda u yerda bemalol ishlayapman. Qahramonlarni ham ijro etyapman, kichik rollarni ham ijro etyapman. Mana hozirning o'zida masalan 3 ta proyektda borman. Bittasi Dilmurod Mirxidoyev rejissyorligi boshchiligida olinyapti. Ona surati degan keyingi yilga xudo xolisa chiqadi. Keyin yana bir xususiy kanalda So'nggi zarba degan serial olinyapti. Juda ham u yerda yaxshi professional aktyorlar bilan o'ynayapmiz. Xudoga shukr, Furqat Zokirov xo'jayinim o'ynayapti.
mana u proyektda borman. Yana bir tashxis degan proyekt ketyapti yoshlar kanalida. Ana unda chiqyapman. Uni orasida novella, mana shu kichik-kichik ishlar ham bo'lib turibdi. Xudoga shukr. Haftada deyarli 2-3 kunim syomka bilan bandman. Menimcha men o'sha fikrni kino sohasida aytgan bo'lishim mumkin o'shanda. Rejissyorlar qabul qilmayapti meni. Tushunarli. Balkim kino sohasi. Shu shuning uchun ham davlat tadbirlarida ham yo'qsiz. No, kino karmonlar bo'lyapti hozir, ularda yo'qsiz. Ko'rinmaysiz. Oy, bu og'riqli nuqta. Bu yerda ham o'sha gap, o'sha gap deydi-ku. Kino karvon oxirgi mana Turkiyaga borgan nimasini ko'rishdim. Ko'rdim, to есть gapirsam bilmayman kim qanaqa qabul qiladi, lekin u yerda bilasizmi, professional aktyor aktrisalardan ko'ra havaskorlar ko'p. Borganlar san'at, o'zbek san'atini targ'ib qilayotgan o'sha karvonning ichida ko'proq havaskorlarni ko'rdim. Professional o'qigan, institutni bitirgan, haqiqatda bu kino sohasida, teatr sohasida o'z o'rniga ega ijodkor aktrisalar, aktyorlar juda ham kam. Nimaga degan savol hali men uchun bir mafhum bo'lib turibdi. Nimaga? Men o'zim nazarda tutmayapman. Boshqalar kammi? Kinoga misol uchun mehnat singan, butun umrini fidoyi qilib qo'ygan aktyor aktrisalarimiz kammi? Ularni taklif qilishsin. Ular borishsin. Bir ikki og'iz gap gapirganda ular har holda biladi nima gapirishni. Chunki mana shu sohani ichida necha yildan beri pishib, qovurilib yotibdi o'sha odamlar misol uchunda. Mana bu yerda ham o'sha narsa ketyapti deb o'ylayman. O'yin, kimdir kiminidir, kiminidir tanish bilishini Turkiyaga borasanmi, aylanib kelasan misol uchun. Bu ochiq. Ha, yur. Yuboraman seni. U yoqdagilar bitta qo'ng'iroq bilan yuborayotgan bo'lishi mumkin. Shu narsani ko'rdim, yo'q. Nasib. Bormaganimga achinmadim. Hali. Hamma narsaning o'z vaqti, soati bo'ladi. Albatta. Turkiyada ko'p bo'lganman. O'sha nimalarni, ular borgan joylarni ko'p ko'rganman. Bu taraflama emas, lekin aytayapman-ku men boshqalarga achinamanda, shunaqa yaxshi san'atkorlarimiz bor, men bilaman, aktrisalar orasida ham iqtidorli, jon kuyar. Ular ham shu fikrda. Ular ham meni fikrimda. Biz ko'p gaplashamiz, biz ko'p nima deydi, suhbat, davra suhbatlarida bo'lamiz. Nimaga degan savol ularni ham qiynayapti, bitta men emas. Shu narsa ham eshitdim bir aktyorimizdan. Eshitdingizmi? Eshitdim. 20 yildan yoki yillab kino sohasida bo'lganlar turib, kinoga aloqasi bo'lmaganlar festivalda yuribdi deb. Shu qani haqiqat? Norozi kayfiyatda fikr qoldirish. Albatta, ularning ham haqqi bor-ku, bir umri davomida masalan, men sizga kafolat beraman, chet elga chiqmagan o'sha aktyorlar. Chiqa olmagan, chunki to'g'risini qarashimiz kerak, oylik yetmaydi. Teatrda masalan xizmat qilayotgan aktyorlarimiz hech bo'lmasa shu sababli yuborsa bo'ladi-ku, jahonni ko'rib kelsa, bu savob, savob desa ham bo'ladi, to'g'rimi? Muqimiy filmida rol ijro qilgansiz. U yerda qosh termasdan, soch kesmasdan, ammo rolini ijro qilgansiz. Hozir bunday obrazlarni yaratish juda qiyin, ayniqsa qosh termasdan, soch kesmasdan. Qanday epladingiz? Ayol kishi ayniqsa qosh terib yurgan odam yoki soch kesib yurgan ayol bunga chidash qiyin. Yo'q, men bemalol o'ynayveraman. Bilasiz, bu rolni ekranda xunuk bo'lib qolishdan qo'rqmayman. Chunki Muqimiydan oldin ham kichkina bir aliga novellalarda otalar so'zida o'ynaganman. Rejissyor qo'ng'iroq qilib, shaxsan o'zlari bilasizmi, Dildor opa grim bo'lmaydi yuzingizda faqat. U xunuk bo'lib ketishingiz mumkin, sizni qaritamiz desam, men roziman deyman. Agarki ssenariy menga yoqsa, agar o'ynaydigan, meni o'sha mahoratimni, qirralarini ochadigan bir rol bo'lsa, men rozi bo'laman. U men uchun fojia emas, qosh termaslik, haligi chiroyli bo'lib chiqmaslik.
Eng asosiy shu rolni nima uchun olib chiqyapman? O'zi u kim, maqsadi nima? Ana shuni yoritib bersa, mana shu meni vazifam. Muqimiy filmida ham aytishgan, ha, grimyorlarimiz Nadya pa aytganlar, qara Dildora, Alpomish filmida ham birga ishlaganmiz shu ayol bilan grimyor bilan. Anaqa qoshingni termaysan, sochingni kesmaysan, yani lablaringni ishirib bir narsa qilib kelmagin, ko'rasan mana deganlar. Xo'p deganman. Bir oygacha sochimni ham termadim, boshqa ham qilmadim. Qoshimni ham termadim, sochimni ham kestirmadim. Bemalol yurdim, fojiaga aylanmadim. Lekin shu juda ham yordam berar ekan. Oynaga qaraganingizdan keyin haqiqatda o'sha zamonda yashovchi ayolligimga yana mana bu qiyofa yordam berdi-da. Tayyorlanib borasiz. Tayyorlanib borasiz. Oynaga qaraysiz-da, haqiqatda o'sha zamonda ayolni qosh termagan, paranjini ostida yurgan, sochlarini bir xil qilib yig'ishgan, mayda urgan, boshqa qilganmi? Bu aktrisa uchun faqat yordam beradi. Mana bu narsalar. Deb o'ylayman. Hozir mana hammasiga roziman. Bu men uchun fojia emas deyapsiz-da. Lekin taniqli aktrisamiz Dilnoza Kubayeva eshitganman. Endi buni aniq bilmayman. Eshitganman, mish-mish desamanmi yoki bilmadim. Ammo shu xola, ona rollarini taklif qilishganda hozir rad qilyapti ekanda. Osonlikcha endi yosh nimasidan chiqib ketishni xohlamayapti ekan. Gollivudda bilasizmi, 50 yosh bo'lsa ham yosh qizni rolini ijro qiladi. Hozir balkim shu narsani xohlayotgandir Dilnoza Kubayeva ham. Bunga nima deysiz? Sizda ham balki shu narsa paydo bo'lib qolar yoki o'zgarmayman deysiz. Yosh qizlarni, ya'ni yosh kattalarni o'ynamaslikni, onani, o'sha mana ammani o'ynagansiz siz. Bu men uchun fojia emas deyapsiz-da. Yosh kattani o'ynash va boshqa. Taklif qilinmasdan rad qilyapti-da. Lekin Kubayeva. Qarang, yaqinda shu narsani eshitib, Pahlavon Mahmud degan film olinyapti, xabaringiz bor. Xorazmda hozir syomka jarayonlari ketyapti. Ana shu filmda Pahlavon Mahmudni onasi roliga Dilnoza Kubayevani taklif qilishdi. Va u roziman deb javob beribdilar. Ayo'g'i. Unda shu bir jarayondan demak o'tibdi, o'zini yengibdi demak Dilnoza. Baribir har bir inson o'ziga baho bera olish kerak ongli ravishda. Shu xususida aktrisa ham deb o'ylayman. Biz endi mana shunaqa bir paytga kelyapmanki, misol uchun menga ertaga qaynonalar rolini berishligi mumkin. Qaynona, amma, ona deydi-ku. Men bu narsani juda ham to'g'ri qabul qilaman. Demak, meni ko'rinishim, turish-turmushim, yoshim shu narsaga kelibdi deb qabul qilaman. Bu narsa bir fojia emas deb o'ylayman. Dilnoza ham shu narsada bo'lgan bo'lishi mumkin, mish-mishlarga ko'ra siz aytyapsiz. Lekin u shu narsadan o'tibdi. Chunki mana rozi bo'ldi. Rozi bo'ldi. Rozi bo'ldi. Hamma sizni iloji boricha yaxshilab o'rganishga harakat qildim. Tashqaridan kuzatgan odam sizda, keyin yana bir ikkita aktrisalarimizda, sanoqli aktrisalarimizda ikki xil odamni ko'radi. Tashqaridan bir xushchaqchaq, lekin ichki kechinmasi yuziga berib turibdi-da. Yuzidan uni dardini anglaysiz. Nimadir dardi borki, mahzun yuradi, mayus yuradi. Siz bunga javob bergansiz, qaysidir do'stingiz sabab bu narsa haligacha ham sizni tark etmagan ekan-da. Biz bilan suhbatda shunga oydinlik kirita olasizmi? Oydinlikmi? Kirita olmasam kerak. Mana shu jihatlarimiz o'xshar ekan-da. Menda ham shunaqa vaziyat, yillar bo'lib ketdi. Haligacha ham men kechira olmaydigan va xuddi sizdek holatdaman. Kechib ham keta olmayman, kechira olmayman ham. Shunaqa. To'qnash keldingizmi o'sha inson bilan? Ko'p to'qnash kelaman. Ko'p to'qnash kelasiz. Ko'p to'qnash kelaman, lekin kechira olmayman ham,
kechib ham keta olmayman-da nimagadir. Do'st deb qabul qilganman lekin. Ichingizda o'sha narsa sizni qiynaydi. Qiynaydi, juda qiynaydi. Juda qiynaydi. Lekin kechira olmasligimga afsuslanmayman. Shunday narsa borki, kechira olmayman shunda, lekin afsuslanmayman shunga. Shu siz shu gaplaringizda ha, demak shu tomonimiz o'xshash ekan dedim. O'xshash ekan dedim. Demak sizda ham yillar davomida shunaqa. Aynisi bilasizmi, yillar davomida sizni tajribangiz oshadi, yoshingiz ulg'ayadi, aqlingiz yana ham kira boshlaydi va o'sha vaziyatga umuman boshqacha ko'z bilan qaraysizda. Ko'pchilik kechirib ketadi. Masalan, men ham o'zimcha kechirganman, lekin qalbimni tub-tubida qolib ketgan. O'sha insonga nisbatan qanaqadir haliga nima deydi haliga? Husumat. Husumat qolib ketgan. Xudoga shukr, o'sha inson bilan uchrashmaymiz. Yo'q bo'lib ketgan. Agar ko'rsam men yaram, yana ham yangilangan bo'lardi. Yo'q bo'lib ketgan. Va yana bir narsani aytib o'tmoqchi edimki, menga juda ham ko'p og'ir yuk, katta rollarni berishadi-da. O'sha yig'laydigan sahnalari juda ham ko'p. Deyarli har bitta rolimdan keyin 3-chisi, 4-chisi mana shunaqa rollar. Bu narsa agar aktrisada haqiqatda ichida bir qiynaydigan g'ami bo'lmasa, bir hayotda ko'ngli to'lmagan joylari bo'lmasa, menimcha o'yna olmasa kerak. Mana shunaqa og'ir yuki bor rollarni deb o'ylayman. Hozirgi vaziyat, siz aytayotgan vaziyat bu bir bitta narsa emas. Hayotim davomida juda ham ko'p sinovlar bo'lgan. Ya'ni juda ham ko'p haligi kutilmagan vaziyatlar bo'lgan. Mana shu narsalar yuragimda katta-katta bir dog'larni qoldirganda. Shu narsa bilan shu narsalar bilan yashayman haligacha. Men unutib tashavara olmayman. Baribir men tirik ekanman, shu narsalar men bilan bo'laveradi. Ichimda yuraveradi, aylanaveradi. Va shu vaziyatlardan kuch olishga harakat qilaman o'ynayotganimda. Ko'p joylarda aytishadi. Mana yaqinda ham qaysidir bitta syomkada bo'ldik, Dildor opa tez ko'z yosh keladi. Dildor opa, mana siz ikkinchi aktrisasiz. O'zi tabiiy yig'lab, tabiiy o'ynaydigan. Bu narsa maqtanish emas, bor gap aytayapti. Ko'p aktrisalarni chaqirdik, o'ziga nimani tomizamiz, glitserin tomizamiz deyishganda to'g'risi men xursand bo'lib ketdim. Chunki bu narsa hozirgi kunda juda ham qiyin. Tabiiy yig'lash, tabiiy anaq qilish, agar haqqoniy aktrisa bo'lsa eplab ketadi. Lekin ko'pchilikka bu narsani chiqarib berish qiyin. Shuning uchun ham bir tarafdan xursand bo'laman. Demak, o'sha yukim borki, mana bu yurak to'laki, ichida bir narsa borki, o'sha yuzimga beradi, ijrolarimda demak ko'rinar ekan deb xursand bo'laman. Chunki bizani ustozimiz ham aytganlarda, sahnaga chiqdingmi, darding bormi, aytadigan gaping bormi, chiqqin. Bo'lmasa umuman sahnaga chiqma. Deb aytganlar. Do'stdan kuygan inson sifatida do'st haqida nima deyasiz? Qanday bo'lish kerak deb o'ylaysiz? Do'stmi? Bilasizmi, do'st har doim birinchi o'rinda sizni qanday vaziyatga tushishingizdan qat'iy nazar tushunish kerak va qo'llab-quvvatlash kerak deb o'ylayman. Haqqoniy do'st. Hozir mana ochiq-oydin aytaman sizga, meni dugonalarim juda ham kam. Bitta yo ikkita ekan. Men hamma bilan chiqishib kirishib haligi davralarda, gaplarda, u yerda, bu yerda yurmayman. Bilmadim nimaga, shunaqa ko'proq vaqtimni oilamga bag'ishlaganman. Ko'proq vaqtim oila, farzandlarimga. Unaqa bordi keldilarim tashqarda kam. Chunki turmush o'rtog'ingizdan yaqin do'st yo'q ekan. Ochiq-oydin aytadigan bo'lsam, har qanday vaziyatlarni ko'rdik hayotimizda, har qanday g'am, tashvish, baxt, saodat hammasi birga bo'ldi va bu inson sinalgan inson. Haqqoniy do'stim deb ham turmush o'rtog'imni ayta olaman. Bo'ldi, boshqa do'stim yo'q, deyarli. Shunaqa. O'sha Alpomishda
ot minishni o'rgangan ekansiz. Alpomish filmidagi rolingiz orqali ot minishni o'rgangan ekansiz. Hozir ham mina olasizmi yoki qo'rqasizmi? Yo'q, hozir menimcha mina olmasam kerak. Lekin shunaqa takliflar bo'ldi. Opalarim bor, mana san'at sohasida Sanobara Sodiqova. Aytdilar-da, Dildora juda ham meni hurmat qiladi. Mana ular juda yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Dildora, siz nimaga boring ipodromga? Ot haydashni o'rganing, o'z ustingizda ishlang, kamon otishni o'rganing. Sizda hamma narsa bor, aktrisalik, qahramonlarni o'ynash uchun. Har taraflama. Dedilar, xo'p deyman-u, lekin ham yurak yo'q. Borib, o'rganib, yana haligi vaqtmi, yurakmi, imkoniyatmi deysiz. O'sha narsa yo'q. Shuning uchun hozir agar yana o'tir otga, qani hayda, min desa, men yo'q, iplab ketolmasam kerak. Iplolmayman, ancha bo'lib ketdi chunki. Shunaqa. Dildora Umarova qaysi rejissyorlar bilan ishlashni xohlardi? Dildora Umarova, xo'p. Yusuf Roziqov bilan. Chunki Yusuf aka Alpomish filmiga tushayotganimda bir vaqtni o'zida Yusuf aka ham film olayotgandilar. Ular ham meni taklif qilganlar bosh rolga o'sha paytda. Lekin Alpomish filmini rejissyori Habibulla Fayziyev aytganlarki, agar u yerda ham bu yerda ham o'ynayman desang, xato qilasan. Bittasini tanlagin. Yo Alpomish yo Yusuf. Yusuf Roziqov filmida. Shunda Alpomishni tanlagandim. Lekin menga armon bo'lib qolgan juda ham ishlamaganimiz. Agar taqdir taqozosi bilan bir nasib qilsa, film olsalar, hozir bilishim bo'yicha shu yerda ekanlar, dars berayotgan ekanlar, balki hayot bilib bo'lmaydi-ku. Olsalar jon-jon deb o'ynardim filmlarida. Yusuf aka, keyin endi Zulfiqor aka, Musoqov aka juda ko'p nima berganmiz. Proba emas, aktrisa sifatida meni biladilar, lekin men chaqirmaganlar, bilmayman nega. Ular bilan ham ishlashni xohlardim, chunki onam har doim birga ishlaydi ular bilan. Kichkina roli bo'lsa ham. Mana shu rejissyorlar, yaxshi iqtidorli rejissyorlarimiz juda ham ko'p, yoshlar misol uchun. Yolqin To'chiyev, Ayub Shahobiddinov, juda ham ko'p. Qani nasib qilsa, hammasi bilan ishlab ko'rsam. Qani, o'zingiz aytgansiz-da bir fikrni. Chet elda, o'sha Gollivudda aktrisalar o'zi taklif qiladi, o'zini o'zi taklif qiladi degansiz. Bu sizning fikringiz. Balkim bizda ham shunaqa bo'lishi kerakda, balkim o'zingiz bilan aytib ko'rarsiz yoki xohlamaysizmi? Gapingiz to'g'ri, to'g'ri. Men bu fikrimdan qaytmaganman. Talabalarimga shunaqa deb o'rgatardim. O'zingni o'zing taklif qilishni bilgin. Bu qaysi ma'noda? O'zingni taklif qilish uchun bir narsaga loyiq bo'lishing kerak, avvalambor. Misol uchun o'sha nima deydi hozir mana sahna nutqi o'qituvchisiman-da, o'qituvchisi edim. Aniq qilib aytadigan bo'lsak, she'rlar o'qigan, monolog o'qiganda YouTube'ga joylashtir. YouTube emas, o'zingni profilingga. Hozir bizda ijtimoiy tarmoq juda ham rivojlanib ketdi-ku. Facebook bo'ladimi, Instagram bo'ladimi, joylashtir. Rollaringni qaysidir joylarini haligi yoriladigan eng kulminatsiya joylarini olginday kichkina epizod qilib uni ham joylashtir. Ijodingni shunaqa qilib qo'yginki, kirgan rejissyor seni ko'rsin. Ya'ni mana haligi likopchada qizil olmaga o'xshab turgin har tomonlama. Seni har xil amploada ko'rsin. Rollaring ham har xil amploada bo'lsin, misol uchun. Mayli o'sha novelladan boshladingmi, serialdan boshladingmi, kichkina bir klipdan boshladingmi, o'zingni ijodingni sekin asta ketma-ket qo'ya boshlagan. Va ana shu narsani sen taklif qilgin mana xohlagan o'sha katta rejissyoringga. Yaxshi filmda tushmoqchi bo'lyapsan, mana meni ijodim. Mana meni ijodimdan lavhalar. Men mana bu narsalarga qodirman desa, menimcha har qanday rejissyorga bu narsa qiziq bo'lardi-da. Chunki rejissyorlarimiz bilasizmi, hozir ko'pchiligi voy qaysi aktyor bor edi, qaysi rollari bor edi deb o'tirib qidirib o'tirishmaydi ular. Men nazarimda YouTube'ni ochib, bitta-bitta har bir aktyorda shunaqa bir o'zini nimasi tayyor bo'lishi kerakdi, nima deb aytadi haligi.
ijodiy kichkina bir lavhasi tayyor bo'lish kerak. Ana o'shanda u o'zini taklif qila oladi. Gollivudda ham xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa. Aktyor nimaga qodirligini uni o'sha fleshkada lavhalari bo'ladi. Uni shunchaki berib yuboradi, rejissyor ko'rib, "A, bu mana bu rolimga to'g'ri kelar ekan" deb, mana shu orqali tanlashadi ular. Men shuni aytganman. Shu narsani aytgandim. O'zing taklif qilgin deganim shu ma'noda aytgandim. Endi u men o'zimni taklif qilishim to'g'risini aytsam, hali unaqa bir nima tayyorlaganim yo'q. Ijodiy ko'p rollarda chiqaman, katta kichik. Ularni o'tirib birma-bir yozishim kerak. Qaysi yilda qaysi rolni o'ynaganman, ularni topishim kerak. Filmografiyada mana bu yerda ham qancha arxivda nimalarimiz yotibdi. Ana ularni topishim kerak, lekin hali o'tirib o'shani ishni qila olganim yo'q. A shunda borib o'zimni taklif qiladigan bo'lsam, hech narsasiz u narsaga men o'zimni eb bilmayman. Chunki bari biz o'sha tarbiya qolib ketganda yoshligimizda uyachanlik o'zimizni borib mana meni oling, men mana bu rolingizni o'ynab bera olaman degan narsani qila olmayman, chunki ustozlarimiz bizga shu narsani o'rgatishgan. Sen o'zing taklif qilma, seni tanlab olishsin deb aytishgan. O'sha fikr, o'sha fikrligicha hali ham kelyapti. Katta rahmat Dildora opa bugungi samimiy suhbat uchun. Salomat bo'ling. Kelganingiz uchun tashakkur. Sizga rahmat katta. Ijodingizga omad. Ilohim mana shu YouTube kanaldagi go'zal ko'rsatuvlaringiz yana ham gullab yashnasin. Mana shu narsalardan qo'rqinglar. Undan ko'ra chiqsang o'z kuching bilan, o'z imkoniyating bilan chiqib, kimdir o'rtada turib, "Mani qizimni oling, iltimos, mana shu rolga" deysa, mani o'zimga noqulay bo'lardi. "O, Bella Donna" deyishardi. Bella Donna degani go'zal ayol. Kim o'ynashi oldindan ma'lum bo'lib, u yerda uje belgilab qo'ygan bo'lishar ekanda, bu narsani bilsam. Lekin o'zbek filmda, o'zbek kinoda hozircha men yo'qman, deb o'ylayman. Boshqalar kammi kinoga misol uchun mehnat singan, butun umrini fidoyi qilib qo'ygan aktyor aktrisalarimiz kammi? Teatrda masalan xizmat qilayotgan aktyorlarimiz hech bo'lmasa shu sababli yuborsa bo'ladi-ku, jahonni ko'rib kelsa bu savob, savob desa ham bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni lablaringni ishirib bir narsa qilib kelmagin, ko'rasan mana deganlar. Xo'p deganman. Xusumat. Xusumat qolib ketgan. Xudoga shukr, o'sha inson bilan uchrashmaymiz. Go'zal ko'rsatuvlaringiz yana ham gullab yashnasin.